Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar va kanalimiz obunachilari. Bugun biz sizlar bilan birgalikda navbatdagi test tahlillarimizni davom etamiz. Bugun ham sizlar bilan biz uchun kerakli bo'ladigan testlarni tez va oson to'g'ri ishlash usullarini ko'rib chiqamiz. Demak, darsimizni boshladik. Qaysi gapda o'tgan zamon qo'shimchasi uslubiy ma'no ifodalanmagan? Demak, bizda o'tgan zamon qo'shimchasi uslubiy ma'no ifodalanmagan bo'lish kerak ekan. Xo'p, mayli, hozir boshingizni qotirmang. Men ketdim. Bu yerda mana bu di o'tgan zamon qo'shimchasi hisoblanadi, lekin u uslubiy vazifani bajarmoqda. Chunki u gap kelajakda hosil bo'ladi. Ya'ni bu yerda o'tgan zamon kelasi zamonni ko'rsatganligi uchun bu uslubiy vazifa hisoblanadi. Uslubiy vazifa o'zini vazifasi emasda boshqa qo'shimcha vazifalar bajarishi hisoblanadi. Ya'ni bu yerda o'tgan zamon qo'shimchasi kelajakni bildirganligi uchun uslubiy vazifa. Saidxon aka, bu qanday ko'rgulik? Endi nima qildim? Bunda ham xuddi shunaqa, chunki u endi qiladi. De turibdi, o'tgan zamon bajarib bo'lingan bo'lish kerak, lekin u endi bajarganligi uchun uslubiy vazifa. Qizlar to'da-to'da bo'lib lapar aytishdi. Bunda uslubiy vazifa bajarmanga qizlar lapar aytib bo'lgan, shunchaki bu xabar ma'nosida aytilyapti. Yur ketdik, qorning to'qmi? Yur ketdik deb ular endi ketadi, shuning uchun bu ham uslubiy vazifa. To'g'ri javob variantimiz C'ni tashkil qiladi. Navbatdagi savol. Qaysi so'zlardagi imloviy xatolik unlini cho'zish uchun qo'llanadigan tutuq belgisining yo'qligi bilan izohlanadi? Unlini qachon biz tutuq belgisini cho'zish uchun ishlatamiz? Unlidan keyin qo'ysak, tutuq belgisi uni cho'zadi. Bizda ma'raka e'zozlamoq so'zlarida tutuq belgi a unlisidan keyin bo'lganligi uchun xuddi shunaqa hodisa bo'ladi. San'at so'zida undoshdan keyin kelsa, u unlin bilan undoshni ajratadi. Mo'tabar mo'jizar so'zlarida qo'llanmaydi, taqiqlanmoqda ham qo'llanmaydi. Shunda to'g'ri javob D'ni tashkil qiladi. Navbatdagi savolimizga o'tamiz. Qo'sh undoshlardan biri tushirilganda yangi ma'no hosil bo'ladigan so'zlar qatorini toping. Bu nima demoqchi? Ushoq so'zida ikkita sha turibdi. Agar men bittasini tushirsam ham ushoq degan nonni ushog'i degan so'z hosil bo'ladi. Shunaqa javoblar bizga kerak bo'ladi. Demak, birni olaman. Bir bor javoblarga qaraydigan bo'lsam, C javobim chiqib ketadi. Tillani tila desam bo'ladi. Misol, tila tilagingni deganda ishlatsa bo'ladi. Demak, ikki bor javobni ham olamiz. Endi doppini doppi degan so'z yo'q. Demak, uch bor javob chiqib ketadi. Uch bor javob chiqib ketsa B ham ketdi. A bilan D javob qoldi. A bilan D ni farqlab turgan birlik 7. Yo'llamoqni yo'lamoq, misol uchun kimgadir yo'ladi, 100 keldi degan ma'noda ishlatsa bo'ladi. Demak, A bilan D variantimiz qoldi bizda. A bilan D variantini bizda farqlab turgan birligimiz bu 5 hisoblanar ekan. 5 da yalla turibdi. Uni yala deb bitta lasini tushirib qoldirib ishlatish mumkin. Shunda 5 bor javobni oladigan bo'lsak, to'g'ri javob variantimiz sifatida bittagina qoladi D. D variantimizni biz qo'shimchalarni tushirib ham so'z hosil qilishimiz mumkin bo'lgan so'zlarimiz keltirilgan. Navbatdagi savolimizga o'tamiz. Tarkibidagi barcha yasama so'zlar turli so'z turkumiga oid bo'lgan sodda gaplarni toping deyilgan. Demak, biz sodda gaplarni topishimiz kerak. Undagi yasama so'zlar turli so'z turkumlariga mos bo'lishi kerak. A varianti bilan biz C variantini birdaniga chiqazib boramiz. Nimaga? Chunki ular sodda gap emas. Bizda B qoldi, D qoldi. B da yasama so'zlarimiz ishlatib bilan chiroyli so'zi hisoblanadi. Ishlatib fe'l chiroy ot. Haqiqatan ham ular turli so'z turkumiga mansub. D variantimizda o'rindiq ot, mehribonlik ham ot. Ot bo'lganligi uchun har ikkalasi biz bu javobni ololmaymiz. Bittagina qoladigan javob variantimiz B ni tashkil qiladi. Navbatdagi savol. Fe'llarning munosabat shakllari haqida aytilgan qaysi fikr to'g'ri emas? Demak, biz noto'g'ri fikrni topishimiz kerak ekan. Fe'lga qo'shilib gapda kesim vazifasida qo'llanila olishni hosil qiluvchi fe'l shakllari munosabat shakllari deyiladi. Fe'llarning zamon, shaxson, mayl shakllari munosabat shakllari deyiladi. Munosabat shakllari ma'nosida holi bo'lgan fe'l noaniq shakl hisoblanadi. Fe'llarning munosabat shakllari vazifa shakllari deb ham nomlanadi. Fe'lning munosabat shakllari vazifa shakllari deyilmaydi. Vazifa shakllari bu lug'aviy shakllar, munosabat shakllari sintaktik shakllar. Shunda to'g'ri javob D bo'ladi. Navbatdagi savolga o'tamiz. Qarashlilik ma'nosini bildiruvchi lug'aviy shakl yasovchini toping debdi. Qarashlilik ma'nosini bildiradigan lug'aviy shakl yasovchi bizda nikka qo'shimchasi hisoblanadi. Qarashlilikni bildiradigan yana egalik qo'shimchalarimiz ham bor, lekin egalik qo'shimchalari bizda sintaktik shakl yasovchi, ya'ni munosabat shakl yasovchi, shuning uchun biz bu javobni ololmaymiz. Nikka qatnashgan gapni oladigan bo'lsak, bizda to'g'ri javob variantimiz shayx nikka bo'ladi. Bu testdan xulosa qilib shuni olishingiz mumkinki, siz grammatikani yaxshi bilsangiz, testlarni ishlashda umuman qiynalmaysiz. Grammatika sizda to'liq yetarlicha bo'lmasa, testlaringiz kam chiqaveradi. Shuning uchun shaxsiy tavsiyam, grammatikani yaxshilab birinchi o'rganing, keyin test ishlashga o'ting.
Navbatdagi savol. Qaysi javobda maqsad holi ishtirok etgan? Maqsad holini topishimiz kerak. Yoshligida ko'p yo'talgani uchun ota-onasi uni juda avaylar edi. Bu yerda maqsad ma'nosi yo'q. Borga o'ynab o'sgan dugonasi ham vaqt tanimayganiga noqulay ahvolga tushdi. Buni ham maqsad yo'q. Singlimga olgan kitoblarimni bir nechtasini unga ham berdim. Maqsad yo'q. Olis tog' bag'riga lola tergani bolalar bilan ketdi. Tergani bu yerda maqsad hisoblanadi. Hali u chunki bajarmagan. Bu yerda ahamiyat beradigan bo'lsiz, bu yerda ham gana turibdi. Yo'talganida ham gana turibdi. Demak, bularning ko'rinishi bir xilga o'xshab ko'rinishi mumkin, lekin A javobdagi gana bu sababni bildiradi, chunki u o'tib ketib bo'lgan. O'tib ketgan, yo'talib, ko'p yo'talganligi uchun ham uni avaylashadi. Bu uni sababi bo'ladi. Maqsad hali amalga oshmagan bo'ladi. Shunda maqsad ravishtoshi bilan sabab ravishtoshini farqi ham, maqsad hali amalga oshmagan bo'ladi, sabab amalga oshib ketib bo'lgan bo'ladi. Shuning uchun to'g'ri javob D bo'ladi. Navbatdagi savolga o'tamiz. Ushbu gapda ishtirok etgan qator undoshli so'zlar haqidagi qaysi ma'lumot to'g'ri emas? Qator undoshli so'zlarni topadigan bo'lsak, bizda ilm qator undoshli so'z, farz qator undoshli so'z bo'ladi. Endi variantga ahamiyat beradi degan bo'lsangiz, qator undoshli so'zlar ochiq bo'lgan degan javob turibdi. Qator undoshli so'zlarimiz o'zi bir bo'g'indan iborat, u ham qator undosh bilan tugaganligi uchun yopiq bo'g'in hisoblanadi. Demak, to'g'ri javob variantimiz B'ni tashkil qiladi. Navbatdagi savolimizga o'tamiz. Qaysi javobdagi ma'lumot Kuntug'mish dostoni qahramoni Kuntug'mish haqida? Kuntug'mish 14 yoshga to'lganda ilm hunarni o'rganadi. 14 yoshdan keyin qilichbozlik, miltiq otish, nayzabozlik, ko'pkari, chopish va sipohlik bilan shug'ullanadi. Bu 8-sinf adabiyot darsligida berilgan, shunda to'g'ri javob variantimiz A'ni tashkil qiladi. Keyingisida sotaligi tufayli zindonga tushib qoladigan Ravshan bo'ladi. Keyingisida kampirga o'g'il tutunadigan ham Ravshan bo'ladi, o'zining dinini o'zgartirishga majbur qilinadigan ham Ravshan bo'ladi. Shunda to'g'ri javob bittagina A'ni tashkil qiladi. Imtihonga oz fursatlar qolmoqda. Ushbu fursatlardan unumli foydalangan holatda Registon o'quv markazining barcha filiallarida ona tili adabiyot fanlarini mukammal darajada o'rganing va ushbu fandan beriladigan savollarni barchasiga to'g'ri javoblarni topib, biz bilan birgalikda o'z maqsadingizga erishing. Navbatdagi savol. Alfons Dodening qaysi asarida fransuz xalqi og'ir musibat boshdan kechirayotganiga, xuddi o'z ona tillarini qabrga qo'yayotgandek bo'lganiga, ayni paytda sinfxonasida yoshi ancha katta kishilar ham o'tirganiga urg'u beriladi. Bu so'nggi saboq asarida 10-sinf adabiyot darsligida berilgan. To'g'ri javob variantimiz C bo'ladi. Navbatdagi savolimiz Abdulla Qahhor qalamiga mansub o'g'ri hikoyasi voqealar rivoji va mazmunidan kelib chiqib, hikoyadagi amaldorlar haqidagi to'g'ri fikrni toping. Hikoyada mahalliy amaldorlar aholi haqida to'g'ri ma'lumot berilmaganligi uchun adolatparvar chor hukumat amaldorlari ham to'g'ri siyosat yurita olishmaydi. Adolatparvar degan joyi borligi uchun ham xato. Hikoyadagi barcha amaldorlar yurtni talon-taroj qiladilar. Aholi boshiga tushgan kulfatdan o'z manfaatlari uchun foydalanadilar. Aynan bu epigrafida ham aytgan edi. Otning o'limi itning bayrami deb aytib ketiladi. Abdulla Qahhor asarida buni nima bo'ladi? Bunda u o'zini musibati, chol o'zi ho'kizini yo'qotib qo'ygan, uni boshiga musibat tushgan, lekin undan pora olib, amaldorlar o'zini qaysi tomonida qornini to'ydirishadi. Shunda to'g'ri javob sifatida biz B'ni olishimiz mumkin bo'ladi. Aslida sigirni o'g'ri, ho'kizni o'g'irlagan insonlar o'g'ri emas, jamiyatdagi barcha amaldorlar o'g'riligi haqida berilgan bo'ladi bu hikoya. Shuning uchun to'g'ri javob variantimiz B'ni tashkil qiladi. Navbatdagi savolimiz Rustamxon dostonida ushbu she'riy parcha fikr kimga qarata aytiladi? Men ketgandan so'ng uydan chiqib o'tirma, do'stni yig'latib dushmanni kuldirma, bir yetar yetmaski sirim bildirma, men qanday so'rasam shunday degin. Demak, bunda Sultonxon o'zini xuroyim turmush o'rtog'iga mana shu gaplarni aytib ketadi, chunki Rustamxon farzandli bo'lganini eshitib, ulardan shoh nima suyunchi berishini orzu qilganligi uchun ketgan bo'ladi. Boshqa davlatga ketayotgan paytda xuroyimga xuddi mana shu gaplarni aytib ketadi. Demak, to'g'ri javob variantimiz C bo'ladi. Demak, hurmatli o'quvchilar, biz sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqqan tahlillarimiz o'z nihoyasiga yetdi. 25 qismdan iborat bo'lgan ushbu tahlillarimiz o'ylaymizki, siz uchun manfaatli va foydali bo'ladi. Agar siz ushbu videolardan o'zingizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni, test ishlash texnikalarini o'zingizga olgan bo'lsangiz, biz albatta o'z maqsadimizga erishdik. Ushbu video darsliklarni yozishga yordam bergan Jalinga studiyasiga, Registon media jamoasiga va Uchtepa Registon filialining o'qituvchisi Nasiba Abdurahimovaga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Xayr, salomat bo'ling. Biz bilan birgalikda nafaqat ona tili adabiyot, balki boshqa barcha fanlarni ham tez, oson, mukammal darajada o'rganing. Xayr, salomat bo'ling.